Fırsattan faydalanıp ammaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizdagi barcha jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan yuragimdan tabriklab, ularga jasorat tilab, hech qachon orqaga qaramanglar. Yangi O'zbekistonda faqat oldinga 6,5 million ishdan nimaga erishdik desak, eng katta erishganimiz ochiqligimiz. Qo'rquvimiz yo'q bo'lgan. Ochiqlik muhiti, demokratiya, so'z va matbuot erkinligi, raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarning dunyoqarashi va ijro organining dunyoqarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q edi. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak, javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yoqlaydi. Ana shuni hech qachon unutmanglar.